Assalomu alaykum. Uzumda savdo qilish haqida qanaqa kontentlar qo'ysa bo'ladi? Dilbarxon, men sizga 3 ta rubrika aytaman va bitta instrumentni o'rgatib qo'yaman. Menimcha shu instrument $1 million ishlab bersa kerak. Hozircha bundan foydalanayotgan uzumchini ham, Yandex'ini ham, Wildberries'ini ham ko'rmadim O'zbekistonda. Birinchi eng zo'r rubrikasi tak raspakovka bo'ladi. Buni juda ham zo'r urovingda qila olayotganlar ko'p deb o'ylamayman O'zbekistonda. Ya'ni qanaqadir tovar, o'zingizga tovaringizni zakaz qildingiz yoki o'sha narsani ochib berdingiz va olish xohlaganlar mana o'zimda mana joyda bor deb aytsangiz bo'ladi. Ikkinchi rubrikangiz bo'lsa kollaboratsiya. Ya'ni o'sha mahsulotingizni auditoriyasi bor bo'lgan, ya'ni sotilayotgan mahsulotingiz auditoriyasi bor bo'lgan blogerlar bilan kollaboratsiya qilasiz va sizda shunaqa narsani o'zimdan mana shunaqa narxga sotib olish mumkinligini aytilgan kontent bo'ladi. Uchinchisi albatta azbuchka. O'sha mahsulotlaringizni qanaqa tayyorlayapsiz, qayerdan olib kelyapsiz, qanaqa upakovka qilyapsiz, bilan ishlab chiqarish jarayoni qanaqa oson yoki qiyin bo'lyapti, skladga olib borib tashlayotganingiz, odamlar sotib olishi uchun nimalar qilishi mumkinligini ko'rsatib berasiz. Va bu agar uzum bo'yicha o'quv kurslaringiz bo'lsa, o'shalarni ham sotishda zo'r ishlaydi. Yoki o'zingizning mahsulotingiz bo'lsa, buni ham sotishda juda optimal yechim bo'ladi. Endi boshida aytgan instrumenting nima desangiz, Chat Place degan servis chiqqan. Ya'ni kommentariyada nimadir so'z yozib qoldiriladi. Mana kommentimga aytib kontent deb yozadigan bo'lsangiz, direktga avtomatik ravishda sizga link boradi va link orqali Telegram kanalimga qo'shilasiz. Buni siz o'zingizning mahsulotingizni spetsionniy linkini boylab qo'ysangiz bo'ladi. Aytaylik, ruchka deb yozib qoldiradigan bo'lsa, avtomatik shu ruchkangizni uzumdagi linkini direktdan odamlarga tashlab beradi. Bu orqali primoy sotuvni o'zingizning kanalingizga yo'naltirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ideallarni обязательно ishlating va bu videoni xuddi shunaqa tovarniy biznes bilan ishlayotgan yaqinlaringizga обязательно yuborib qo'ying.